Cobalt kaliti, yangicha Cobalt kaliti bir dona ekan, biza zapas qilib beryapmiz akalar. Kalitinglar bir dona bo'lsa, zapas qildirib qo'yinglar. Ertaga ancha qimmatga tushib qolasizlar. Hozir полный mana yangi original kalitidan tishlarini ochib, programmalarini qilib o'qib beramiz. Cobaltni kaliti tayyor bo'ldi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Ochdi, yopdi. Xo'p. Ochiq mashina. Mana yopdi. Endi zavod qilamiz endi. Boya zavod bo'lmay yotuvdi mashina. Xo'p, endi zavod qilamiz. Mashina zavod bo'ldi. Biz qilib berganimiz original akalar. Mana o'ziniki ham ishlayapti. Start stop qo'ydiraman deyaptilar, zapas bo'ldi, ichiga tiqib yuboradilar buni. Shunaqa xizmatlar bo'yicha murojaat qilaverasizlar.